Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Olti qirralik, eni 3, uzunligi 4,5 metrli, olti qirralik alyumin свет lik zontigimiz. Ko'rishlaring mumkin, uzunligi 4,5 metr bo'ladi. Mana bu en qismi 3 metr bo'ladi. 3 ga 4,5lik. Mana ustki qismida mana ikkita shoxi bo'ladi, ya'ni tarnovi bo'ladi. Keyin bu zontigimiz olti qirralik. Ko'rishlaring mumkin, 1 2 3 1 2 3, olti qirralik, qalin temirli bo'ladi. Keyin ustidagi тент i ko'ki bor, qizili bor. Aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Kombinat bozorida joylashgan. E'tibor berishlaring mumkin, judayam mustahkam zontik. Bundan juda kam video qilganmiz, chunki yaxshi sotiladi va rangi ham chiroyli. Keyin mana ko'rishlaring mumkin, uch qavat bo'lib ko'tariladi, ya'ni 220 gacha ko'tariladi. Ichiga Damas bemalol kirib chiqib keta oladi, chunki Damasdan yuqori bo'ladi bu. Telefon raqamimiz 91 664 63 63, 90 585 65 65 raqamlariga qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Kombinatdan ikki etajli idoradan o'tganda mana chap qo'ldagi ham, o'ng qo'ldagi ham joy bizniki. Kelaverasizlar.